Skriti plintuslar yoki oddiy plintuslar? Skriti plintus. Sababi skriti plintus bugungi kunda dizayn interyerida juda ham chiroyli ko'rinadi hamda estetik ko'rinishga ega. Oddiy plintus bu ko'proq an'anaviy holatda ishlatiladi va arzon hamda oson. Tutqichli shkaflar yoki tutqichsiz? Push to open. Tutqichli shkaflar, sababi tutqichsiz shkaflarda qo'l izi qoladi hamda mexanizm vaqti kelib buzilishi mumkin. Oshxona stoli uchun marmarmi yoki sun'iy kvarts? Sun'iy kvarts. Bugungi kunda sun'iy kvarts ko'p ishlatyapmiz. Sababi ham iqtisodiy tomonlama ham yaxshi, ikkinchidan o'rnatishda qulayliklar ancha bor, uchinchidan dog' saqlamaydi o'zida. Marmarda o'xot ko'p talab qiladi. Vanna uchun katta formatdagi keramogranitlarmi yoki kichik formatdagi kafellar? Albatta, katta o'lchamdagi keramogranitlar, sababi u juda ham zamonaviy hamda go'zal ko'rsatadi. Kichik formatdagi kafellar bugungi kunda urfdan chiqib ketgan. Albatta bu bizni tajribamizdan kelib chiqib shaxsiy fikrlarimiz. Agar video sizga yoqqan bo'lsa, obuna bo'lishni unutmang hamda ushbu videoni qurilish qilayotgan tanishlaringizga yuborib qo'ying.